Assalamu alaikum rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli do'stlar, bizning bundan keyingi saboqlarimizni YouTube kanalımızdan ko'ra olasizlar. Андықтан bizning kanalga xattalığını unutmangizlar. Анда hurmatli do'stlar, bugungi saboqimizni boshladik. Bismillah. Min adavatil istifham. Arab tilindagi so'rovli atovchilar. Hozir arab tilidagi so'rovli atovchilarning bir nechasini to'xtab o'tamiz. Alar kayfa, qanday, ma emni, maza emni to'liqroq atalishi, minayna qaydan, alemi ayna olsa qayda. Hozir har bir atovchiga so'zlam misol keltiramiz. Misol uchun qarangizlar. Kayfa haluka? Qandaysan? Kayfa haluki? Kayfa anta? Sen qandaysan? Kayfa Muhammad? Muhammad qanday? Javobim kayfa Fatima? Fatima qanday? Keyingisi ma emni masmuka? Ating kim? Masmuka. Masmuhu aning ati kim? Ma jinsiyatuhu? Aning uluti emni? Aning uluti qaysi? Ma jinsiyatuha? Женский род qayrilamiz. Keyingisi olsa maza. Maza ta'malu? Emni jumush qilsin. Maza ta'malina? Emni jumush qilsin. Женский rod qayrilganda maza ya'malu Muhammad? Muhammad emni jumush qiladi. Alemi ayollarga женский rod qayrilganda maza ta'malu Fatima? Fatima emni jumush qiladi. Keyingisi minayna. Minayna anta? Qayerdan bo'lasan? Minayna anti? Sen qayerdan bo'lasan? Minayna Muhammad? Muhammad qayerdan bo'ladi? Minayna Maryam? Maryam qayerdan bo'ladi? Keyingisi bo'lsa ayna. Ayna anta? Sen qayerdasan hozir? Ayna anta? Ayna anti? Sen qayerdasan? Ayna huwa? Javobim ayna al-qalam? Ayna al-kitab? Ayna Muhammad? Ayna Maryam? Ushul siyoqda qilib hurmatli do'stlar so'zlam tuzsak bo'ladi. Agar bugungi o'tilgan tema sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, kommentariy qoldiringizlar. Kayfa, ma, maza, minayna, ayna so'zlarini qatishtirib, yangi saboqlardan amonlashgancha assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.